مرد اغلالر نامه برخیات Старшина Вахобиддинжон Нуриддинов. Вахобиддинжон Нуриддинов 1968-yilda Toshkent viloyatining Parkent tumanida tug'ilgan. 1989-yildan Ohangaron shahar ichki ishlar bo'limi huzuridagi qo'riqlash bo'limida militsioner kinolog vazifasida xizmat faoliyatini boshlagan. Keyinchalik Toshkent viloyati Yangiobod shahar ichki ishlar bo'limi va Krasnogorsk shahar militsiya bo'limi Post patrul xizmati bo'linmalarida markazlashtirilgan qo'riqlash punktlarida ishlagan. 2000-yilda Parkent tumani ichki ishlar bo'limiga qarashli yo'l patrul xizmati inspektori. 2003-yilda Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati batalyonining safarbarlik guruhi inspektori lavozimiga tayinlangan. 2004-yil 30-mart kuni Qibray tumanining Salar shaharchasi hududida joylashgan Qoramurt to'siq postida terrorchilar tomonidan Shahidlar belbog'ining harakatga keltirilishi oqibatida halok bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga binoan Vahobiddinjon Nuriddinov vafotidan so'ng jasorat medali bilan mukofotlangan. Mard o'g'lonlar nomi barhayot.